Paxtachi media tumanimizda sizlarni o'tgan hafta mobaynida bo'lib o'tgan qisqacha ma'lumotlar bilan tanishtirib o'ta. Assalomu alaykum. 30-oktyabr kuni Paxtachi gazetasi tahririyatiga O'zbekiston jurnalistlar ijodiy uyushmasi raisi Olimjon Usarov tashrif buyurdi. Tashrif davomida dastlab gazeta bilan tanishdi. So'ng gazeta qoshida tashkil etilgan kelajak jurnalistlari jurnalistik ijodiy tugarak o'quvchilari bilan suhbatlashdi. Juda yaxshi o'ylab tashkil etilgan. Kelajak jurnalistlari o'z nomiga mos kelajagimizning yutuq jurnalistlari. Ayni shunday tugaraklardan yetishib chiqishiga ishonaman deya tugarak ijodkorlariga ishonch bildirdi O'zbekiston jurnalistlar ijodiy uyushmasi raisi Olimjon Usarov. Usarov kelgusida tahririyat uchun zarur bo'lgan turli kitob va ilmiy qo'llanmalarni topishda va ularni xarid qilishda yaqindan ko'maklashishini aytib o'tdi. Hokim yordamchiligiga nomzodlar uchun seminar bo'lib o'tdi. Joriy yilning 3-noyabr kuni Paxtachi tuman hokimligida Samarqand viloyat hokimining tadbirkorlik va ishbilarmonlik muhitini rivojlantirish, eksportga ko'maklashish va qo'llab-quvvatlash guruhi rahbari Rivojiddin Mahqulov hamda tuman hokimining birinchi o'rinbosari Vohid Hakimov tomonidan mahallalarda tadbirkorlikni rivojlantirish, aholi bandligini ta'minlash va kambag'allikni qisqartirish masalalari bo'yicha hokim yordamchiligi uchun nomzodlarga ularning vakolati va vazifalari haqida o'quv seminari o'tkazildi. Ayni shu kuni Paxtachi tumani favqulodda vaziyatlar bo'limi xodimlari, tumanimizdagi 2-son kasb-hunar maktabi ishchi xizmatchilari va o'quvchilariga kuz-qish mavsumini talafotlarsiz o'tkazish hamda aholini is gazidan zaharlanish holatlarini oldini olish va yog'inlar profilaktikasi bo'yicha tushuntirish ishlarini amalga oshirdi. Seminar qatnashchilarining taklif va fikrlari tinglanib, ular inobatga olindi. Tadbirkor mahallasining ichki yo'llari ta'mirlanmoqda. Paxtachi tumani aholisining turmush darajasini yaxshilash, qishloqlarning arxitektura qiyofasini yangilash va hududlarni obodonlashtirish bo'yicha kompleks chora-tadbirlar ishlab chiqilgan. Bo'lib, mazkur yo'nalishdagi ishlar bosqichma-bosqich amalga oshirilmoqda. Ayni kunlarda tadbirkor mahalla fuqarolar yig'ini Bahrin qishlog'i Zakovat ko'chasida asfalt yotqizish ishlari olib borilmoqda. Bugunchalik sizlarga yetkazmoqchi bo'lganlarimiz shulardan iborat edi. Tumanimizga bog'liq yangiliklarni Telegramdagi kanalimiz Paxtachi gazetasi hamda YouTube platformasidagi Paxtachi Live sahifasida kuzatib boring. Sizlar bilan studiyada Madina Erkinova bo'ldi. Xayr, salomat bo'ling.